Assalomu alaykum. Bugun o'qituvchilar turar joy kompleksi haqida ma'lumot bermoqchiman. Universitetda demak, qancha o'qituvchi ishlasa, shuncha o'qituvchiga turar joy bilan ta'minlanadi. Mana bu ham bizda komandamizda ishlaydi. Doktor Yu, mana shu maxsus joy bu. Kechqurun kelinsa mana shu joy WhatsApplar bilan to'lib ketadi. Mana shu har bir kishida maxsus programma bor telefonda. O'sha programma orqali kelib, skaner qilib xohlagan o'sha velosipedni zamokdan ochib, qulfdan ochib, minib ishga ketaveradi. Kechqurun mana shu yer velikka to'ladi. Bu bitta qulayliklar, shahar bo'yicha hamma joyda topishingiz mumkin maqsad WhatsAppda joyi va ochish joyi. 10 minut davomida yurib keladigan bo'lsak, o'qituvchilar turar joy kompleksi 12 ta 22 qavatli binodan iborat birlashma maxsus karta orqali ochiladi. Maxsus qo'riqlash bo'limi, lekin hech qachon savol bermaydi, qayerga kelyapsan, nima qilyapsan, o'zlari o'sha kamerada orqali kuzatib turadi. Mashina faqat bitta mana shu yo'ldan kelib, faqatgina mana shu ko'rsatilgan yo'l tomon harakatlanadi va faqatgina o'sha maxsus parkingga tushadi. Boshqa joylarga yura olmaydi mana shu mashinalar uchun ko'rsatilgan joy. Shu yerda bitta ma'lumotni aytib ketishim kerak. Arxitektura universitetiga borganda quruv proyekti arxitektorlar bilan gaplashilganda shunaqa ma'lumot aytdiki, bu men uchun ham qiziq bo'ldi. Biz hozirgi kunda pishiqishdan uy qurishni umuman to'xtatganmiz va mana shu eng kami 22 etajliklar, bu eng kichik ko'p qavatli uylar hisoblanadi. 34 tondan yuqori qavatda quriladi asosan. Pishiqishdan voz kechilganlikning asosiy maqsadi, demak, pishiqish bu soz tuproqdan, unumdor tuproqdan pishirilib tayyorlanuvchi mahsulot hisoblanadi va biz bunaqangi katta o'lchamdagi hajmdagi qurilishni qilishimiz uchun juda katta hajmdagi tuproq ishlatishimizga to'g'ri keladi va biz unumdor tuproqlarimizni va yerlarimizdan ayrilib qolamiz agar hammasini g'isht qilib ishlatsak. Shuning uchun bizga g'isht emas, temir beton qotishmalaridan foydalanib, demak, uy qurganimiz yaxshi deb hisoblangan va o'sha pishiqishdan foydalanishdan to'xtatilgan. Men buni yaqinda gazni xususiy g'isht quyuvchi zavodlardan to'xtatilib, ba'zi zavodlar yopilyapti deb eshitdim. Bu o'sha davrga to'g'ri kelib qoldi. Buni anchadan beri planda qilib yuruvdim bu eshittirishni. Unga umuman daxli yo'q. Men bu narsani oqlamoqchi emasman. Tadbirkorlarga bo'lgan har qanaqangi noqulaylikni men ham yaxshi qabul qilmayman. Tadbirkorlar, demak, mana shu gaz o'chirilganligining evaziga ishlar to'xtab qoldi deb eshitaman. Chunki g'ishtga bo'lgan talab tabiiy so'nib, g'ishtni odamlar sotib olmay qo'yib, o'sha korxonalar yopilib, boshqa chunki alternativ qurilish materiallari ishlab chiqarilib boshlagan bo'lsa, men o'sha narsani tushunishim mumkin edi. Xo'p, 22 etajdan 12 ta mashinalar, demak, faqatgina mana shu yerdan kelib mashinalar mana bu parkingga orqali pastga tushadi. Mana o'zim yashaydigan do mana shu 8-chi ko'p qavatli uy bo'layotgan bo'lsa, mashina bo'lsa, shu mashina orqali pastga tushib hello
hamma o'zini o'sha uyini, ko'p qavatli uyini tagiga yetib borishi mumkin. Shuning uchun mashinalarni domyon atrofiga qo'yishga hojat yo'q. Mana. Mana shu 12 ta uyni ko'p qavatli uyni pasi birlashtirilib bitta garaj qilingan, har doim saqlanadi. Konditsionerda sovutilib ushlab tursa kerak, yozda jaziramasida tushgan vaqtim ham bu yer salqin bo'ladi. Mana shunaqa joy ko'p mashina qo'yishga maxsus. Mana hali abit vaqt kelganimiz uchun bu ko'rinmayapti. Va mashinani qo'yib o'zi yashayotgan uyning to'g'ridan to'g'ri lift orqali chiqish mumkin o'zi yashayotgan joyga. Va biz o'sha yerga qarab harakatlanamiz. Mana. Mana shu, mana. O'zim turayotgan 8-chi ko'p qavatli uyning demak liftiga kiraman. Salom. Va lift orqali uyimgacha kirib boraman. Qulayligi. Ha. Podvallarni biz tasavvur qilganmiz, juda ham ko'p turbalar har xil joylarda yoqdan bu yoqqa o'tib atgan turbalarni tasavvur qilamiz, lekin bu yerda turbalarni kam ko'rasiz. Turbalar yuqorida juda ham xalaqit bermaydigan qilib joylashtirilgan. Joylashtirilganki mana men juda ko'plab shaharlarda, juda ko'p mehmonxonalarda, juda ko'plab birinchi etajga chiqamiz, bir kiramiz. Video to'xtatilmasdan olib borilyapti. Hech qanaqa uzmasdan, montaj qilmasdan birdaniga qo'yiladi. Issiq suv kelib, markazlashgan issiq suv kelib, issiq suv bilan ta'minlamaydi. Bu boshqa shaharlarda ham ko'rmaganman. Sovuq suv keladi va har bir uyga bizda Ariston deb tushuniladi-yu, o'sha suv o'tish quritilmasi qo'yilgan, o'sha o'zini suvini o'zlari isitib. Mana shu uyimdan agar chiqadigan bo'lsam, mana shu yonboshda bolalar bog'chasi joylashgan. Ko'plab domlarda borganimda gaz ishlatilmasdi, lekin bu yerda gaz ishlatiladi. Bizda domda gaz bor, chunki mana shu gaz o'tkazilganligi haqida mana belgisi ham bor. Gaz ishlatiladi, lekin ko'plab boshqa fanlarkida emas uni. Ko'p qavatli uylarda turganman. Gazsiz elektr tokida edi, gaz umuman kerak yo'q, juda ham sifatli edi. Va hamma tirnovkalar qilayotgan qurilmalar joylashtirilgan hammasida. Ko'p qavatli uylar yo'qki, mana shunaqa qurilmalar qo'yilmagan joy yo'q. Bular eng oddiysi. Kelgan vaqtimda 2 oycha mana shu yerda shug'ullanganman. Qich qurilmalari ayollar, yuqori yoshli erkaklar, xolalar kelib chiqib, raqs bilan har xil Xitoy raqslari, ushular bilan shug'ullanishadi. Hech kim hayron bo'lib yo notabiiy qarashmaydi, sport bilan shug'ullanishadi. Va mana shu uyda, ko'p qavatli uyda atrofi asfalt yo'l bilan nima deydi, aylantirilgan. Bu dom uyda atrofida aylanish uchun qulay. Mana shu yerda ko'plab mana shu yerda yashovchi o'quvchilarni ko'rishimiz mumkin. Mana shu yerda yugurishadi aylanib domda. Ha, issiq suv kelmaydi,
chunki bu narsa iqtisodiy samarasiz deb topilgan bo'lsa kerak, chunki markazlashgan holda issiq suvni qizdirib turib, uni aholiga yuborish uchun juda katta issiqlik markazlari ishlaydi va issiqlik markazlarisiz, issiq suvsiz mana shuni ta'minlangan har bir uyda o'sha suvutish qurilmasi individual xohlagan paytda qo'shiladi, xohlagan paytda o'chirib qo'yiladi. Bizda ham ishlatamiz. Sifati yaxshi, hech qanaqa hozir kungacha noqulaysizliklar sezmaganmiz, sezmaydigan. Shunaqa. Yana bir ma'lumot, suv faqat isitilish borasida faqat oktyabrdan fevralgacha atapleniya qizdiriladi va yiliga bir marta to'lanadi. Bir martalik to'lov bilan o'sha qishki mavsumda isitish uchun to'lanadi. 2000 yuan to'ladim, bu 2 million 200 bizni pulda. Bir marta to'lashda o'sha butun qishda chiqardi, juda ham issiq va juda ham qulay ekan. Mana shunaqa. Hammasi o'qituvchilar uchun. Hammasi o'qituvchilar uchun, hammasi ilmiy tadqiqot bajaruvchilar uchun. Bundan oldin universitet ichida joylashgan bo'lgan, lekin universitet ichidagi o'qituvchilar turar joyini hozir kengaytirish maqsadida xalqaro international students deb xalqaro studentlarga berilgan. Universitetdan tashqarida o'qituvchilar uchun mana shunday alohida joy qilib berilgan. E'tiboringiz uchun rahmat. Kanalimizga a'zo bo'lingizlar.